Allah Azze ve Celle'nin mededi ve kullaşı bilen yenge derslerimizi başlayalımız. Allah Ta'ala'nın özüge tevekkül kılalımız, yalnız onun yüzünden yardım soruyalımız. Yine Rabbimizden bana şu amelini halis buluşuyunu ve özünü yüzü için buluşunu hem de özü kabul kılışını soruyalımız. Bu derslerimizin namı buradalar saadetin şartları. Yani baht, saadetin şartları. İnsan nima qilsa, nimaga erishsa, nimadan voz kechsa, qaysi tomonga qarasa, kimga o'xshashga harakat qilsa, qo'yinki nima qilsa dunyoda saodat topadi. Bu darsimizning mavzusi mana shu. Bu darslarimizga doktor Oyzul Qodiyning qalamiga mansub La tahzan, mahzun bo'lma kitobini asos qilib oldik. Bu darslar bizga nima beradi? Bu darslar kimlar uchun aytildi? Kimga foydasi bor va nima uchun bu darslar aytilmayapti? Siqilgan, g'am tashvishga botgan, alamzada, muammolarining ko'pligi sababli uyqusini yo'qotgan insonlar uchun. Aslida bunday holatga kim ham tushmagan. Hammamizda o'zimizga yarasha muammo bor, birodarlar. Kimi puli yo'q, kambag'alligidan siqilyapti, kimi dardi tugamayapti, u ham siqilishda, kimi boshiga taqdir bir og'ir sinovlarni solgan, u ham g'am ichida. Çünkü o'xshash odamlarning g'amlari, tashvishlari turli tuman, muammolari serob. Xullas, odam bolasi borki, uni g'ami bor. Har tarafdan kelayotgan bir-biridan vahimali xabarlar, kutilayotgan xavotirlar, undoq bo'lar ekan, bundoq bo'lar ekan. Biz mana shu darslarimiz orqali birodarlar, shu holatga tushib qolgan insonlarni dinimiz qanday tarbiyalaydi? Shunday holatga tushib qolgan insonlarga dinimizni ta'limotini taqdim qilmoqchimiz birodarlar. Musulmon kishining o'lchov tushunchalari qanday bo'lishi kerak? Shuni aytmoqchimiz. Insonning saodatli bo'lishi, insonning hayotda baxtli bo'lishligi ikkita narsaga bog'liq. Sog'ligi va puli. Shunaqami? Bekar gap. Chunki pulni Alloh taolo kimga serob qilib yozgan rizqiga, kimga ozroq yozgan. Kimidir boy qilgan taqdirda, kimi kambag'al qilgan. Agar biz baxtimizni, saodatimizni, dunyodagi xotirjam hayotimizni pulga taqaydigan bo'lsak, unda Alloh bir bandani boy qilib turib, majbur buni baxtli qilib qo'yibdi. Bir bandani kambag'al qilib turib, uni majbur nima qilibdi? Baxtsiz qilib qo'yibdi. Birodarlar, baxt bu o'lchov tushunchasi to'g'riligida. Insonning hayoti qachon osuvda, qachon osoyishta bo'ladi? Qachonki hayot haqida tasavvurlari, o'lchov tushunchalari to'g'ri bo'ladigan bo'lsa. Birodarlar, biz o'lchov tushunchalari, musulmonning o'lchov tushunchasi qanaqa bo'lish kerak, shuni aytmoqchimiz. Bu darslarimizda o'ksik qalblarga, siqilgan yuraklarga davolar ko'rsatiladi. Qalblar orom olishi uchun malhamlar taklif qilinadi. Mana shu hayot dengizida to'lqinlarida xorib qolgan jasadlar tin olishi uchun tavsiyalar beriladi. Bu darslarimiz sizga birodar xushchaqchaq bo'lishni, saodatni, baxtni topish uchun ko'mak bo'ladi inshaalloh. Bu darslarimiz birodarlar hayotni yaxshi tomonlarga ham qarashga, hayotdagi ijobiyatlarni ham ko'rishga ko'mak beradi inshaalloh. Bu darslarimiz bizga birodarlar hayotni boricha qabul qilishni o'rgatadi. Qaytaraman. Bu darslarimiz siz bilan bizga hayotni boricha qabul qilishni o'rgatadi inshaalloh. Bu darslarimiz sizga bugungi kuningizdan rozi bo'lishni o'rgatadi. Binobarin sizga baxtli bo'lishni o'rgatadi. Bu darslarimiz sizni odamlar bilan qilayotgan muomalalaringizdagi xatolarni tuzatishga yordam beradi inshaalloh. Bu darslarimiz birodarlar zamon va makon bilan bo'ladigan munosabatlardagi nuqsonlarni tuzatishga ko'mak beradi inshaalloh. Bu darslarimiz sizni odamlar bilan husumatlashishdan, ular bilan maza bemaza noo'rin talashib qotishdan to'sadi inshaalloh. Bitta sharti bor. Agar qalbingiz bilan buni qabul qilsangiz. Agar siz qalbingizni ochib, mana shu darslarimizni, mana shu ma'nolarni qabul qilsangiz, bu darslar doim siz bilan birga bo'ladi. Umringiz davomida sizni yoningizda ko'makchingiz bo'ladi. Agar qabul qilsangiz, bu ma'nolar sizni qalbingizdan o'rin oladi hamda kelajakdan xavotir olmaslikka da'vat qiladi. Kelajagingizda albatta yaxshilik bo'lishini uqtiradi, sizni xotirjamlik etkiladi.
Sizi ertangi kunni xavotirlarni bir chekka surib qo'yib, hali kelmagan kelajagini, g'amlarini boshingizga kiyib olishidan to'sadi budaslar. Budaslar bilganlaringizga amal qilishga undaydi. O'zingizni iqtidoringiz, qobiliyatingiz, talantingizdan foydalanishlikka da'vat qiladi. Chekkan alamlaringizni, siz yo'liqqan yo'qotishlarni, g'am-g'ussalarni, mashaqqatlarni unutishga yordam beradi. Bu darslar siz bilan bizni bugungi kunimiz bilan yashashga va unda baxtli bo'lishga chaqiradi inshaalloh. Sizni hayotga boshqacha nazar solishlikka chaqiradi. Sizni o'lchov tushunchalaringizni Alloh va Rasuli xohlagandek bo'lishiga olib boradi inshaalloh. Demak, kim sizni saodatli bo'lishlikka chaqiradi bu darslarimiz. Astagfirullah. Yas'aluhu man fis samawati val ardi kulla yawmin huwa fi sha'n. U Alloh osmonlar va yerdagi barcha jonzot unga, Allohga muhtojdir. Undan so'rar. U zot har kuni ish amaldadir. Agar birodarlar dengiz qutursa, shamollar avjiga chiqsa, kemadagilar yo Alloh deyishadi. Agar sahrodagi odam adashib qolsa, karvon yo'lini topolmay qolsa, karvondagilar yo Alloh deyishadi. Agar baxtsiz hodisa bo'lib, falokat kelsa, musibatga uchraganlar yo Alloh deyishadi. Agar muhtoj kishi oldida hamma eshiklar yopilib qolsa, talablar rad qilinsa, mana shunday odamlar ham nima deydi? Yo Alloh deydi. Agar chora-tadbirlar, hiylalar foyda bermasa, yo'llar torayib ketsa, umidlar so'nsa, odamlar yo Alloh deydi. Agar shu dunyo shuncha keng bo'lib turib, ko'zingga tor bo'lib qolgan bo'lsa, birodar, nafsing bu mashaqqatlarni ko'tarishlikka ojiz qolayotgan bo'lsa, sen ham yo Alloh deb ko'rchi. Yuragidan yo Alloh deshi. Pokiza so'zlar, samimiy duolar, chin qalbdan chiqqan nidolar, aybsiz ko'z yoshlar, alamli izorlanishlar uning huzuriga ko'tariladi. Tong saharda duoga qo'llar ko'tariladi. Zulm sababli ko'zlar yig'laydi. Musibat vaqtida so'ragan qalblar uni huzuriga ko'tariladi. Tillar uning ismini zikr qiladi, unga duo iltijo qiladi. Undan madad so'raydi, undan kushoyish so'raydi. Birodarlar, bizi Robbimiz bor. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Agar odamlar to'planib, qo'rqitib, xavotir vahimani olib kelib, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Payg'ambarimizga aytishdi. Odamlar sizlarga qarshi katta qo'shin to'plab kelyapti. Qo'rqinglar deganida Rasululloh nima dedilar? Hasbunallohu va ni'mal vakil. Bizning hisobimiz Allohning qo'lida va naqadar zo'r vakil u. Qalblar uni ismi bilan xotirjam bo'ladi. Ko'ngillar taskin topadi, asablar tinchlanadi, es-hushlar o'rniga keladi. Allohu latifun bi ibadi. Alloh bandalarga mehribondir. Alloh ismlarning eng go'zali, so'zlarning eng to'g'risi, kalimalarning eng bebahosi Alloh. Milliardlagan odamlar yuribdi, bir marta Alloh deya olmaydi. Chunki Alloh taolo iymon degan ne'matni ato qilmadi. Birodarlar, siz bilan bizda bor shu narsa. Hal ta'lamu lahu samiyya. Alloh uchun biror tengni bilasizlarmi? Alloh bilan teng hech kim yo'q. Alloh behojatlik, boylik, quvvat, nusrat, azizlik va hikmat demakdir. Limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. Qiyomat kunida Alloh azza va jalla butun xaloiqni halok qiladi. Hamma vafot etadi. Allohdan boshqa hech kim qolmaydi. Shunda Alloh azza va jalla so'raydi. Qani dunyoda mana men degan jahongirlar, podshohlar, qani dunyoni zabt etgan qo'mondonlar, sarkardalar, podshohlar, limanil mulkul yawm deydi Alloh ush kunda. Hech kim qolmadi Allohdan boshqa. Na maloikalar, na insonlar, na boshqa mavjudotlar. Hech kim javob bermaydi Allohga. Limanil mulkul yawm. Bugun mulk kimniki? Hech kim javob bermaydi. Alloh o'zi javob beradi. Lillahil wahidil qahhar. Yakka yagona g'olib bo'lgan zot Alloh subhanahu va taoloniki. Hozir ham hamma yo'q Allohniki birodarlar. Hozir ham hamma yo'q Allohniki. Avval ham Allohniki bo'lgan, keyin ham Allohniki bo'ladi. Alloh lutf, inoyat, yordam, madad, muhabbat va ihson demakdir.
وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ Sırada kanaka nazı nimet bor bo'ladigan bo'lsa, bilinglar ki bularını hammasi kimdan? Yolg'iz Allah'tan. Ey Allah, istirob vaqtida bizlarga tasalli ber. Ey Allah, bedor ko'zlarga uyqu ber. Istirobli qalblarga sakinat ber. Ey Allah, bizdan qo'rquv, o'kinch va tashvishni ketkizgin. Xavfdan panoh so'rasak, faqat sendan so'raymiz. Faqat senga suyanamiz. Sengagina tavakkul qilamiz. Yordamni faqat seni o'zingdan kutamiz. Sen bizning mavloyimizsan.